Sizlar bilan men Jahon Gamer. Bugungi videoda biz hech nima qilmaymiz. Sababi mana uni qaranglar sizlar. Sizlar mana uni qaranglar. Hamma narsa patentlangan bu qishloqda. Mana uni qaranglar. Diyor bugun mana qo'riqchilarni qaranglar sizlar buni. Oybek, soliq mavsumi boshlandi. Soliqlarni olib kelishing kerak. Ana- Ana. Bo'lmasa ana konda oching, patentlab qo'yibsiz. Qaranglar ana. Bo'ldi, qo'riqamiz. Kilka bering menga. Yasab bering ana seyfdan. Seyfingiz bor ekan-ku o'zizcha. Да, seyf bor. Oching. Deb qildim. Men ham kiray. Yo'qol, yo'qol, hozir tashlayman. Hop. Hop, demang. Mana uchta olmos bering, olmos kilkaga. Hozir menda mana Ana, ol ko'tingga tiqqan bizi. O'zi almazdan, o'zi 1 milliard, 4 milliard. O'zicha bu ber. Ey, jonim yarimta, jonim yarimta. Okey, bor. Konni ochaymi? Да. Mana ochdim. Endi bu yerga hech kim kirmas, hammasi meniki. Pulimga qara, ey. Kambag'al. Kambag'al. Bo'lmishsan-ku. Pulimni tez ber. Hop. Bo'lmasa men qo'limni Nechadan? og'zingga yuboraman. Necha dona, necha dona? Olmos necha dona, zumrad? Farqi yo'q. 30 ta. Dam aylanib kelaman. 30 ta beraysan. Chicken banana. Детский qiziqarazda ayam. Bitta olmoslar ko'p ekan. Meni kon. Ey, anaqa quruq. Zumraddan yana 30 ta to'plashimiz kerak. Men ishlayapman. 30. Tez yuray. Nima qilyapsan ko'tingga qarab? Zumrad menimcha qolmadi, menimcha bu konda. Konga tushunib, bizimcha patentlab qo'ygan. Yana meni o'rganadi. Kelib oldi. Bizni qishloqqa, tasodifiy qishloqqa boraman deb kelib shunaqa bo'lib qoldi endi do'stlar. Ay, Jitil, nimaga qarab turibsan bu yerda? Ana ketdi. Ye. Nima qilyapsiz bu yerda? Boring, e. Ishimga xalaqit bermang. Qolamiz. Ko'tingga kirib ketguncha pul beraman. Nima deysan? Pullarni aytyapman. Mana boshqa zumrad qolmabdi. Qani bormi? Yo'q, 20 ta zumrad, 31 ta olmos. Mana. Menga tosh qazib kel, menga tosh qazib kel. Tosh? Qayerda bor tosh? Yer tagida. Mana bu yerda ikkita zumrad. Ovqat bering, ovqat bering. Ye, bila. Suv bor ekan bu yerda. Okey. Ye olmos. Mana bu olmoslarni ko'rsanmi? Bekorga tashlamasin, men shuncha oldim. Shuncha mingga olganman. O'zim qazimay deb. Qaricha bo'ldi, men ketdim ishdan. Ana bu, qani u neger? Neger qani? Pul bermay soliq so'ramay yurgan. Bilmayman. Uyga tiqilib o'tirmaydi. O'zicha mana bitta uy qurib qo'ygan, mana qurib. Aytgancha do'stlar, bizda yomon xabar, agar aytgan qara ikkita uyni o'rab olgan mana TNT bilan hozir ichiga kirib ko'rsataman. Keling, mana uy nima qilib o'rab qo'yganingizni ko'ring, mana uni qarang, ikki uyni o'rab olgansiz. Да. Nimaga desa birov soliq to'lamagan. Sening uyingni o'rab qo'yishi mumkin. Nima bo'ldi hozir? Hozir Erol kelib deb portlasa bo'ldi, uy portlaydi. Tushundingmi? Ha, boyaga menga ovqat bering, ovqat. Ovqatni molni go'shidan tayyorlaysan. Shashlik tayyorlab ko'r. Molni go'shidan o'zing. Ana yerda sabzi bor edi. Men sizga Bolalar podarok. diyor o'zga obuna bo'ladi albatta. Nima bu? Oltin tilla. Tilla ber. E menga pul olibmi? Ko'rma. Mana u konni oching, mana u огородni oching, men sabzi olib olay. O'zim ochaman. Men Kimdan so'rashligini? Och 10 10ta 10ta izurib. Oching. 15 esa 20 ta. Bildim. Barchasi bu. 30 ta menda 31 ta olmos bor. 30 ta ber. Hop, hozir. Qisib turing. Oktagon deb berasan hozir bitta. Oy oy oy, o'lib qoldi. Aytdimmi, Oktagon liga boshlanadi dedim. La Liga, Liga. Ochib beraymi? Aytgancha, hammaning pechkasini taqiqlab qo'ydi. Mana bu yerda pechkaxona bor. Kerak bo'lsa mana bu yerdan hozir verstaxona ham bor. Hozir seyfga kirib bir anaqa o'g'irlaymiz. Bir stoq zumrati bor ekan. Olamizmi desa. O'zicha mana bu yerda uy qurib qo'ygan ya o'ylayman. Qaranglar mana uni, mana bu. Mana uni qaranglar. Ha, aytgancha yana bir narsani ko'rsatish esdan chiqib qo'y. Mana uni qaranglar sizlar. Sizlar vahshiylarcha bu. Nima qilgan vahshiylarcha? Qarang, bu yoqqa keling, o'zingiz bilmaysizmi bu tunov kuni mana bu yerda qo'rqinchli joy qilib qo'ydingiz mana ichkariga kiringlar. Bu necha yildan beri yotibdi-ku. Ha, mana buni qarang, siz nima qilasiz buni? Nima gap? Mana bu nega deydimi? Doktor hammani o'ldirib yurgan. Ha, Ichga kirdi. O'zingni o'zing mana uni uray. Nima? Suvga tushib ketdi. Ko'ting hisyaptim deyman. Ey, to'xta, mana senga sovg'am bor. To'xta, pul bor, pul, pul, pul. Pul, pul, давай. Hozir, hozir. Давай, давай, давай. Hozir, hozir mana bir stak pul. Mana, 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 ol. Ol mana senga pul. Shu Da? Ya, pul ko'rmayapsan. Bu yoqqa keladi. Ko'zingga pul bor ko'rmaysan. Nega? Ichida creeper bor. Bitta portlasa tamom bo'ldi. Bu uy osmonga uchadi. Qarchi menga qarmoq yasab ber, senga 3 stak beraman puldan. Menda ip yo'q. Menga pul yasab ber, bo'ldi. Jigi. Pul. Mana buni qo'ylardan jun olamiz, jundan ip yasaymiz, ipdan qarmoq yasaymiz, qarmoqdan. Kelay. Yo bu ana aytgancha yana bir narsa. Yaqinda qurib qo'yibdi mana uni. Mana bu yerda yerto'lasi bor. Bu yoqqa kir. Mana kompyuter xonasi ishda. Давай, stream boshlaymiz. Alla, alla, hammasi eshityapti. Qoch, yo'qol streamdan men. Kompyuter kamera qo'yadi. Agar nima ish qilib qo'ysa, ana shu yerga bomba tashlab qochgim kelyapti. Surat qilib. Bomba kerakmi? Men boyman. Qoch. Suvga tushib ket, suvga tushib ket. E, Ana Voy, yordam ber, 1000 dollar beraman, yordam ber. Nima bo'ldi? Yo'q. To'xtab tur hozir. 1000 dollar beraman, yordam ber. Beraymi? Endi ber. Mayli, mana bola. Insofdan bo'lsa, mana insofdan bo'lsa. Mana. Mana insofdan bo'lsa. Insofdan bo'lsin, давай. Ko'tingga tiqib ol, rozimisan degan. Qash. Javobi. Ketaman. O'ynaydi. Qasira chiqinglar, nimaga qarayapsan bunga? Endi bitta men qurolman. Sen tushunmading. Yo, bo'ldi, bo'ldi, jonim yondi, jonim yondi. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Bitta yo'qolmasang o'lganga bir marta qolasan. Hozir men so'qsa seni ko'tingga kristal beradi. Mana bitta tekin ovqat bor ekan. Tufurmoqchisan, tufurmoq. Bir nima? Granata tushdi, sen mavjud menga. Hozir men bu merga men ko'rsatib qo'yaman-da, adabini berib solishasiz. O'zimizga obuna bo'lmagan nima bo'lsin? O'zing aytchi. Ko't bo'lsin. Okey, mana men jigarim bor-ku, mana shu gaping uchun man senga. Men insofli odamman, o'ldiraman odamlarni. Ha, hop. Shu gaping uchun. Boshqa yo'qol men. Kerak pul olib kelsang keyin bo'lmasa. Qara, mana endi menga bering. Mana bu qarang. Qani davoya. Mayli, mayli senga bir kichkina o'zi bir. Mana bu yerdan qurilgan. Sandiq yo'q-ku bu yerda. Quruq karvot. Qanmaydi. Kun kechiramiz shu yerda. Yo, yo-mayo. Ey, zajgalka ber, zajgalka ber, sigar. Temiringiz bormi? Kirka ber. Qanaqa bitta kalla bir şey bor. Mana zombi olmaydi. O, texnologiya. Texnologiya. Chiqqin. Ey, qara, qo'shiq aytib beraman hozir. Agarchi menga sta degan qo'shiq aytib buzib bermanmi? Buni faqat эпический bolalar qila oladi. Necha yilda bilasan sen buni? Aytdim-ku, aytdim-ku. Voy, jalab meni qo'limga tushishi kerak bu. Ma, kerak emas ovqat. Ha. Kech bo'lib qoldi. Boy odamlar просто karrosa solsa ya, voy. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu yaxshi bo'ldimi ovqat Diyor bugun? Agar Diyor bugun bizga obuna bo'lmagan, Oqtosh qardosh Diyor bugumizga obuna bo'lmagan, qo'toq.